Assalomu alaykum gruppadagilar, kanalimiz a'zolari, biz uzoq yaqindan kuzatayotgan hamkasblar, ishlab chiqaruvchilar, arenda biznesi bilan shug'ullanayotgan akalar, ukalar hamda musofirda yurib uyga arenda biznesini, apparat kelsa bizneslarini yo'lga qo'yib qo'yib soqqani qilayotgan akalar. Xullas, mana biz qo'ldan kelgancha xalq xizmatida ancha har xil shpilkalarni ishlab chiqaryapmiz. Endi bu qo'ldan kelganicha mana. Bu ham xalqqa ma'qul kelib, sotuvlari yaxshi, Xudoga shukr. Hammasiga zakazlarimiz bor. Qo'ldan kelgancha mana xalqni xizmatida ishlab yuribmiz. Xullas, qo'yingki, hozir yana bitta shpilka ishlab chiqardik. U ko'p arenda biznesi bilan shug'ullanayotganlar uchun, ishlab chiqaruvchilar uchun ancha manfaatli bo'ladi. Xudo xohlasa, buni tez kunlarda imkon qadar yana kanalimizga qo'yib, sizlar bilan buni ulashishni, sizlarga ham buni ulashishni niyat qilyapmiz. Shuning uchun kanalimizga a'zo bo'lib, podpiska yozib, gruppalarga tarqatib qo'ysanglar, inshaalloh tez kunlarda premyera deydimi, yangi shpilkamizni kanalimizga joylaymiz. Shundan xabardor bo'lib qo'yish uchun obuna tugmasini bosib qo'ysanglar, pastdagi birinchilardan bo'lib sizlarga ham yetib boradi. Hamda shu videoda tanish bilish, arenda biznes bilan shug'ullanayotganlarga, ishlab chiqaruvchilarga jo'natib qo'ysanglar, ularga ham ancha manfaatli bo'lsa, biz o'zimiz xursand bo'lamiz. Xullas, kim obuna bo'lmagan bo'lsa, pastda obuna tugmasi bor, shu Baraka Savdo kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar. Yana bitta narsa, obuna bo'lib qo'yib sotuvga qo'yganimizda kanalimizga a'zo bo'lganinglarni rasmga olib turib, skrinshot qilib bizga tashlasanglar, ikkita shu yangi chiqargan shpilkamizdan bonus tariqasida qo'shib, shpilka olasizlar, bonus tariqasida jo'natib ham yuboramiz. Bu video ko'pchilikka manzur keladi, Xudo xohlasa. Kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar, afsuslanmaysizlar. Agar sizlarga manfaatli bo'lsa, obuna bo'lib qolaveradi. Har xil yangi shpilkalarni ishlab chiqarishda sizlar uchun harakatda bo'lamiz. Endi sizlardan faqat bitta like, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ysanglar, obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. Tanish bilishlarga ham tarqatib qo'yinglar. Xudo xohlasa tez kunlarda shpilkani ishlab chiqardik. Yana jicha chalasi bor, shuni yo'lga qo'yamiz. Sotuvda ham bo'ladi. Obuna bo'lganda skrinshot qilib jo'natsanglar, ikkita bonus bor, ana shu shpilkadan bizdan podarka bo'ladi. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar.